Ziyoratga borib keldik, endi nima deysizlar? Qizil dengizni ko'rdim. Arablar sahrosini aylandim. Hammamizga nasib qilsin, sizga o'xshab yurish Hoji aka. Rahmat. Hammaga nasib qilsin. Endi bu safimizni kengaytiraylik. Siz ham yuravermasdan safimizga qo'shiling. Boramiz. Pulingiz bo'lsa bor, pul ketsa ketsin, obro' ketmasin. Hoji aka degan nom olasiz. Marhamat. Mana Ana osh ham keldi. Seni 3 oydan beri kvartira pulini to'lamayapsiz. Mendan xafa bo'lmang. Chiqarib yuborishga majburman. Haligi kecha choyxonadan kelganingizdan beri kayfiyatingiz yo'q edi. Yana erta tongdan pul so'rashingizni qarang. Gapirsangiz-chi? Hozir gapirsam xursand bo'lib ketasan-da. Umraga boramiz. Tayyorgarligingni ko'r. Nima dedingiz? To'lov qilib kelaman. Rostdanmi? Ketamiz. Endi meni hamma hoji ona deb chaqirishadi. Seni hoji ona, meni hoji aka deyishadi. Yaxshi. Kecha choyxonada Davron borib kelgan ekan, rosa maqtandi. Men ham. O'sha soat bor-ku, soatni tepasidan qancha qimmat bo'lsa ham joy olaman. Voy, dadasi, Qizil dengiz bor-ku, o'sha Qizil dengizga ham borib, maza qilib aylanib kelamiz. O'sha Qizil dengizi boriga boramiz. Aytaman, so'rayman. Qizil dengizi bormi? O'sha yoqqa boramiz, xo'pmi? Zo'r bo'lardi. Tushunmadim. Ha, singlim, yaxshimisan? Assalomu alaykum akajon. Kvartira pulini to'lashga ozroq qiynalib qoldim. Jiyaningiz bilan ko'chada qoldi. Iltimos, ozgina yordam berib turing. Singlim, men yaxshimisan? O'zi sal uzoqroqda edim. Ovozing yaxshi kelmayapti, ha? Alo. Iltimos akajon. Bo'ldi, bir narsa qilib turgin, amallab turgin, keyin gaplashamiz, xo'pmi? Alo. Eshityapsizmi akajon? Alo. Shu singlingiz erdan ajrashgandan buyon sizga yuk bo'lib olgan. Nima, u erdan ajrashganiga biz aybdormizmi? Endi qo'yaversang-chi. Bo'ldi endi, o'zi bir narsa qilib qo'yar. Xo'p, endi men borib pulni to'lab qo'yay-a? Xo'p, bo'pti. Faqat tezlashtiring dadasi, xo'p, zo'r bo'lardi. Rahmat. Xudoyim. Kim? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Uka, Azamat yaxshimisan? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Ota-o'g'li tinchmi? Qarab turibsanmi? Rahmat. Yaxshi. Bo'ladi, yaxshi. Xo'sh, xizmat nima gap? Bilasiz-ku aka, mazam yo'q. Doktorga borsam $3000 dedi aka. Nimani $3000 dedi? Operatsiyamga aka. Obbo. Doktorlar ham qiziq-a? $3000 a? $3000 kichkina pul emas-ku, uka. Xo'p deb chiqib ketaverdingmi? Menga qara o'zi, kasalmasdan-ku. Doktorlar pulingni jaraqlatib olsa bo'ldi ularga. Sal o'g'il bola bo'l, kasalmassan, bundoq qaddingni ko'tarib yur. Kasalman desang, kasal bo'lib yurasan. Ha, damlama, ish, u bu narsa ish, yaxshi bo'lib ketasan. Xo'pmi? Xo'p. Ha, bo'pti, gaplashamiz. Bo'pti. Xo'p aka. Nochor qo'shni ahvoliga boqmas qiyo. Zarra qilgan amallari faqat riyo. O'zingizdan kimlarni yasab go'yo. Uzun tunni maqtab deyman, ukangiz ko'rinmaydi. Mana shunaqada. Akasi umradan kelsa ham kelmaydi bular. Qorni to'qlar, qorni ochning g'amin yemas. Miskinlarga bizdan nima yordam demas. Makkatullo sizga Dubay, Parij emas. Bo'yingizni buncha baland bo'ylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Umra borib hoji bo'lib qolarmisiz? Iymon emas nafsga quloq solarmisiz? Tahoratni o'zi to'g'ri olarmisiz? Joningizni bunchalar ham qiynaltirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Hoji aka, mashinaning kraskasi bor edi-yu.
aytib sotmadik-da. Menga qarab bu tirikchilik-ku. Qo'ysang-chi. Bor, yana mashina keladi. O'shalarga qaragin. Mana buni olib tur, ol. Xo'p, Bor. Hoji aka, hoji ona deyishadi. Har kelganda ziyofatin yeyishadi. Kimligin lekin yaxshi bilishadi. Og'rimagan boshni buncha o'ylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Bu dunyoga bir kelib bir ketarman deb, hamma orzu o'ylarimga yetarman deb, to'y qilishdan hammadan ham o'tarman deb, o'g'lingizni Madinada uylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Pullaringiz shunchalik ko'p bo'lsa agar, miskinlarga ihson qiling imkon qadar. Umra sizga to'yxona emas har bir safar, borib kelay deya suvni noylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Ha, hoji aka, senga ukang bilan singlingni omonat qoldirgan edim. Omonatlarimga xiyonat qilding. Oya. Nimaga meni hoji aka deysiz, oyi? Oyijon. Oyi. Azamat. Azamat. Uka. Assalomu alaykum aka. Ukangiz olamdan o'tib qoldilar. Nima? Ertaga janozaga kelarsiz. Nima? Akangizdan hol ahvolin so'rdingizmi? Nochor uka yashashin bir ko'rdingizmi? Siylay rahim qilmay hoji bo'ldingizmi? Ular qolib safarga yuk joylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Sizdan umid tilab turgan yarim ko'ngil, ijarada yashab yurar yolg'iz singil. Jigarlarni unutganda bugun butkul, odamman deb tilingizni so'ylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Bozorlarda yolg'onni suvday simirib, o'zgalarning haqqini qurtday kemirib, bugun to'lishibsizmi ancha semirib, nafsni deya iymon suvin loylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Ijtimoiy tarmoqda taqvodor bo'lib, qo'ygan suratlaringiz maqtovga to'lib, yuzda niqob bilan tirjayib kulib, shaytonni ham bir chekkada o'ylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Xo'sh, qachonga belgilaymiz, hoji aka? Elga ko'z qilib pullarin sochib, ba'zilari uyalmas avratin ochib, qiyomatda qayoqqa ketasiz qochib, oyizman deb husningiz ko'p o'ylantirmang. Umrani ham sayohatga aylantirmang. Men hoji aka emasman. Men hoji aka emasman. Men o'zini o'ylagan xudbinman. Yo'q. Men hoji aka bo'lish uchun o'z jigarlaridan kechgan, o'zligini yo'qotgan marazman. Men ukam meni mana shu gumrohligimdan o'lib ketdi. Unaqa demang aka. Hamma narsani riyo uchun qilganman.
odamlar uchun qilganman. Hoji aka bo'lish uchun qilganman. Meni hoji aka demanglar. Men hoji aka emasman.